Bilmadim, dunyoda shuncha yo'l yurib, qanday zavq beroldim qadamlarga men. Rosti tushunmadim, ko'kragin kerib yashash oson degan odamlarga men. Osonmi kimnidir sevib jon qadar, keyin yor yor aytib, kulib kuzatmoq? Va yo mehri daryo g'amxo'r otaga ko'z yoshli gul kabi qizin uzatmoq? Jarrohga osonmi operatsiyadan boshi ham yuragi dog' bo'lib qaytish? Bardam bo'ling deyish, keyin kimgadir qo'ldan kelganini qildik deb aytish. Qora xat keltirib yorug' xonaga berolmay ich eting yeyish osonmi? Ko'zlari javdirab turgan onaga farzanding qahramon deyish osonmi? Osonmi bolalar uyi oldidan jajji farzandingni erkalab o'tish yoki seni tashlab ketgan onangni endi kelmasligin bilib ham kutish? Jahonda qonli jang borar mahali panada berkinib yotish osonmi? Yo hali yoshgina g'o'r dushmaningni ko'zlariga boqib otish osonmi? Osonmi vujuding kamon bo'lgan dam ming minnatin tinglash ichgan choyingni va so'nggi nafasing olish oldidan taqdirin o'ylamoq kenjatoyingni? Dunyoning holiga bo'lmaydi yig'lab, qo'limdan kelmaydi undan kulish ham. Yashash-ku osonmas ko'ksingni tig'lab, osonmas dunyoda hatto o'lish ham. Bilmadim, dunyoda shuncha yo'l yurib, qanday zavq beroldim qadamlarga men. Rosti tushunmadim, ko'kragin kerib yashash oson degan odamlarga men.